Mana bunaqa 1 metrli va 2 metrli телега lardan voz kechish davri keldi. Sizlarga eng zo'r variantlardan biri Farg'ona, Marg'ilon shahrimizda телега larni xohlagan metringizda, xohlagan uslubda, xohlagan dizaynda tayyorlab beradigan akalarimizni tavsiya qilamiz. Mana bunaqa taroqlar va mana bunaqa uzundan uzun телега lar siz xohlagan usul, xohlagan variantda biz tayyorlab yetkazib berish доставка larimiz mavjud. Endi bunda keladi burchak gullarimiz, sifatiga o'zingiz baho berasiz, laykda ayamaymiz. Mana bu yerda mana har xil кольцо larimiz, har xil dizayndagi, o'zingiz xohlagan usuldagi gullar biz tayyorlab yetkazib berish xizmatlarimiz bizda mavjud. Sifatiga baho berasiz. Endi yana bitta zo'r qulaylik usta akalarimiz, uyda egalari uchun va usta ishlaydigan akalarimiz yana bitta zo'r qulaylik: Farg'ona, Marg'ilon shahri bo'yicha yetkazib berish xizmati bepul. Yana bitta qulaylik: o'zimiz borib u joyda размер larni olib, sizga tushadigan, uyingizga yarashadigan dizaynlar biz taklif qilishimiz mumkin. Undan tashqari, дом qurayotgan akalarimiz, katta katta 20 этаж, 30 этаж qurayotgan akalarimiz, yana bitta zo'r yangilik: mana termopanel. Materiallarimiz качество si behijolat. Bunda 3D holatlari, mana siz istagan va siz xohlagan usulda tayyorlab yetkazib berish va o'rnatish xizmatlari ham bizda mavjud. Pastda nomer qoldiramiz, bizga murojaat qilishingiz mumkin.